Ma'lumki, shu yilning 24-noyabr kuni davlatimiz rahbari raisligida meva-sabzavotchilik va dehqon xo'jaliklarini rivojlantirish chora-tadbirlari muhokamasi yuzasidan o'tkazilgan videoselektor yig'ilishida uzumchilik klasterlarini rivojlantirish bo'yicha ustuvor vazifalar belgilandi. Tumanlarda meva-sabzavot va uzumchilikni taraqqiy ettirish bo'yicha loyiha ofislari tashkil etilishi belgilandi. Ilk bor Xovos tumanida uzumchilik klasteri faoliyatini boshladi. Dastlab shu haqda. Olingan ma'lumotlarga qaraganda jahon bozorlarida xo'raki uzum savdosi mevalar ichida 3-chi o'rinda bo'lib, har yili unga bo'lgan talab o'rtacha 350 million dollarga o'smoqda. Bunday pallada O'zbekiston o'z imkoniyatlaridan foydalangan holda eksport salohiyatini kelgusi 4 yilda kamida 600 million dollarga, mayiz bo'yicha 500 million dollarga va tabiiy vinoni 100 million dollarga oshirishi mumkinligi hisob-kitob qilingan. Darhaqiqat Serquyosh ona zaminimiz uzumchilik tarmog'ini keng rivojlantirishga juda mos keladi. Xalqimizning asrlar davomida uzumchilik borasida to'plagan boy tajribasi ham sohani yanada taraqqiy ettirishga mustahkam asosdir. E'tiborli tomoni bu serdaromad sohani rivojlantirish orqali oilalar farovonligini ta'minlash, minglab ish o'rinlarini yaratish, chekki hududlarda mevani qayta ishlash bo'yicha yangi korxonalarni ishga tushirish imkoniyatlari kengaymoqda. Masalan, mutaxassislarning hisob-kitoblariga qaraganda 1 gektar xo'raki uzum yetishtirish uchun o'rtacha 100 million so'm sarflab, 4 yildan so'ng yiliga 250 million so'm sof foyda olish mumkin ekan. Ana shu jihatlarni inobatga olgan holda davlatimiz rahbari tomonidan joriy yilning 7-iyul kuni uzum yetishtirish va uni sanoat usulida qayta ishlashni rivojlantirish hamda hududlarda ekoturizmni yo'lga qo'yish chora-tadbirlari yuzasidan o'tkazilgan video selektor yig'ilishida uzumzorlarni kengaytirish bo'yicha muhim chora-tadbirlar belgilab berilgandi. Bu borada Mirzobod, Sirdaryo va Xovos tumanlarida 12 ming gektarda tokzorlar barpo etish bo'yicha ishlar ham boshlab yuborildi. Masalan, Xovos tumanida 178 gektar uzumzorlar mavjud bo'lgan bo'lsa, yaqin yillar ichida foydalanishdan chiqqan yerlarni o'zlashtirish hisobiga yana 3 ming gektar maydonda uzumzorlar barpo qilinadi. Ular asosan tomchilatib sug'orish tizimi orqali sug'oriladi. Suv chiqmaydigan joylarda 88 ta artezian quduqlar qaziladi. Tumanda ilk bor uzumni qayta ishlash va tayyor mahsulotlarni ishlab chiqarish klasteri ham tashkil etilmoqda. Ayni paytda biz Amir Temur suv iste'molchilari uyushmasiga qarashli bo'lgan Afrosiyob mahallasida turibmiz. Bu yerda Halim akamiz tadbirkor o'zlari yana shu uzumchilik klasterini tashkil qilganlar va bu yerda 70 gektar yerda mana bunday uzumzorlar tashkil qilingan. Halim aka, qanday rejalaringiz bor? Buni qilish o'zi bo'lmagandir. Albatta, bu qiyinchilik. Qiyinchilikda tagida rohat bo'ladi albatta. Hozirgi kunda 1000 gektar rejalashtirganmiz. Klaster usulida bo'ladi. Hurmatli yurtboshimiz shuncha sharoit yaratib beryaptilar. Uzumchilik sohasida oldin Sirdaryo viloyati Xovos tumanida uzumchilik bor edi, vinzavodlar bor edi. Endi o'sha vaqtlar yo'q bo'lib ketgan edi. Hozir shularni qayta tiklash bo'yicha juda qaror yaxshi chiqazdilar. Tadbirkorlar uchun keng yo'l ochib beryaptilar. Xudo xohlasa klaster qilganimizdan keyin uzumlar ekib olganimizdan keyin vinzavod qurmoqchimiz. Xudo xohlasa o'zimizni brend xomashyo o'zimizdan chiqadi. Vinbob uzumlar ekamiz, xo'raki ekamiz, kishmish ekamiz. Mingta odam ish bilan ta'minlash rejasini boryapmiz. Tokzorlarni barpo etish va eskilarini yangilashni rag'batlantirish maqsadida sertifikatlangan yangi uzum plantatsiyalarining har bir gektarga subsidiyalar ajratish ham ko'zda tutilgan. Bundan tashqari aholi tomorqalari chetlarida, yo'l bo'ylarida uzum yetishtirish bo'yicha keng ko'lamli chora-tadbirlar ham belgilangan. Bugun Sirdaryo viloyatining magistral yo'l yoqalarida, tomorqa xo'jaliklari yerlarida uzum yetishtirishga mo'ljallangan ishkomlarga ko'zingiz tushadi. Zero tokni shpallerga ko'tarish hisobiga hosildorlikni 2-3 barobar ko'paytirish mumkinligini mutaxassislar isbotlab berishgan. Buni qo'llab-quvvatlash maqsadida endi shpaller o'rnatish xarajatlarining 30%gacha qismi byudjetdan qoplanishi belgilandi. Masalan, Sirdaryo tumanida faoliyat olib borayotgan White Gold paxta to'qimachilik klaster tasarrufida 9000 gektar paxta va 3000 gektar g'allachilikka mo'ljallangan ekin yerlari mavjud.
Xo'jalik davlatimiz tomonidan berilayotgan imkoniyatlardan foydalanib, serdaromad soha bo'lgan uzumchilikni rivojlantirishga ham katta e'tibor qaratdi va shu kungacha 20 gektar maydonda uzumzorlar tashkil etdi. Farg'ona viloyatining Quva tumani dehqonlari, tadbirkorlari bilan birgalikda mana shu yerda bekor, ne ko'p yillardan beri bekor yotgan yer edi. Tumanimiz hokimi boshchiligida mana shu yerni haydab, tekislab, dinlabas qilib, lazerni planirovkalar qilib mutaxassislarni Quvadan kelib, ko'rib, yer sharoitini, iqlimini o'rgangan holda mana shu yerga Husayni, Rizamat, Damski, Palchi, Qorasuyi, Oqi navlarini tavsiya qildi. Kelib qanday qilib ekish hammasini mana ko'rib turganlaringizdek, o'zimiz mashinani CU deymiz biza, xo'jalik. Avvalgi xo'jaliklarga rahbardan bo'lib berganman, yarim gektar, yarim gektardan qilib. Ko'rganingizdek, barcha xarajatlar hammasi klaster tomonidan qoplanib, hozirgi kunda mana shu yerda 10-20 gektar rejalashtirganmiz, 16 gektar yerini hozir ekib bo'ldik uzumini. Uzumini ekib bo'ldik. Mana shu hammasi mana shu zamonaviy holda yana bu tomchilatib sug'orish bo'ladi hammasi buni Xudo xolasa. Suvni qayerdan olasiz? Suv ana boya ko'rganingiz mana kanal bor. Kanalimizda maxsus nasoslar o'rnatiladi. Bu yerga paletdan turba topiladi, tortiladi. Kapillar har bir tomchilatadigan moslama o'zimizda Xitoy zavodi bor. O'zimizda ishlab chiqaradi. Mana bu kecha ekilgan uzumlarimiz, taklarimizni somon ustiga mana somon tashlab, ko'mchig'abiz, somonni qo'yganimiz ertaga yomg'ir, qor yog'ib erib, somon o'zidan o'tkazmoqchilik klonka nimasi bor, sifati bor. Suv ustida turmaydi, bu yoqqa tashqariga tushib ketadi. Shuning uchun yumlarni navdalarni sovuq urmaydi. Agar tuproq bilan ko'mib qo'ysak, ertaga muzlaydi. O'zbekiston sharoiti 2 kun havo kulli bo'lsa eriydi, yana muzlaydi. Yosh navdalarni sovuq urish ehtimoli ko'proq bo'ladi. Ko'chat ekib bog' yaratish xalqimizning azaliy qadriyatlaridan biri hisoblanadi. Bugun nafaqat yo'l yoqalari, balki xonadonlarda, fermerlar dalasida ham ko'chat ekib bog' yaratayotgan mirishkor hamyurtlarimizga ko'zimiz tushadi. Bu bejizga emas albatta. Yaxshidan bog' qoladi deganlardek, bugun har bir fermer o'z dalasiga daraxt ekish bo'yicha dolzarb 40 kunlik doirasida mevali va manzarali daraxt ko'chatlarini o'tkazmoqda. Bundan tashqari dala shiypolari atrofida uzumlarning serhosil va Sirdaryo zaminiga mos navlari tanlanib ekilyapti. Yashil maydon anonsi bo'yicha hozir mana fermer xo'jaligimizda 1000 tup tut ko'chati ekdik o'zimiz. Mana hozir 186 tup uzum ko'chati ekdik. Mana uzumlarni ekib hozir stolbalarni qo'ydik bir qatorni. Bolasi endi ikkinchi qatorni ham qo'yib simlarni tortamiz. Ko'chatlarni ekib ko'mib qo'yganmiz. Endi mana sovuq tushishdan oldin tutlar mana hozir hammasi ekib mana sug'orish ishlari olib borilyapti. Bir so'z bilan aytganda, bugun Sirdaryo zaminida 12 ming gektarlik tokzorlarni barpo qilish bo'yicha jarayonlar qizg'in davom etmoqda. Yaqin yillar ichida bu o'tkazilayotgan ko'chatlar uzumzorlarga aylanadi. Bu orqali minglab ish o'rinlari, yangi korxonalar vujudga keladi. Eng muhimi, odamlarning daromadi ortib, turmush farovonligi bir necha karra yuksaladi.